Matbuot kotiblarini nega prezidentning qizi tanladi? Zelenskiyning qiyofadoshi Umidjonga nega gap o'rgatishdi? Almatida ko'chani qizdirgan DJ Camper nima deydi? Assalomu alaykum, Ozod Life'ning navbatdagi soni bilan men Barno Anvar. O'zbekistonda 100 ga yaqin davlat idorasi, vazirlik, qo'mita, boshqarma va hokimliklarga AOKA tavsiya qilgan matbuot kotiblari tayinlandi. AOKA O'zbekiston Prezidenti administratsiyasi huzuridagi axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligidir. Agentlik direktori o'rinbosari Prezidentning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva biroz muqaddam Telegram sahifasida matbuot kotiblari vinyetkasini e'lon qildi. Ularning mavqei tashkilot rahbari o'rinbosariga tenglashtirilgan hamda rahbarning axborot siyosati masalalari bo'yicha maslahatchisi maqomidadir. Ko'rinadiki, 100 ga yaqin davlat idorasidagi ikkinchi shaxslar Prezident huzuridagi agentlik tavsiyasi bilan tayinlandi. O'zbekistonda bunday amaliyot muqaddam kuzatilmagan. Bir tarafdan AOKA matbuot kotiblari mavqeini ko'tardi. Ularga tashkilotda axborot siyosati bo'yicha maslahatchi rahbar o'rinbosari maqomi berildi. Boshqa tarafdan har bir davlat idorasida prezident ma'muriyati ishonch bildirgan mas'ul rahbar paydo bo'ldi. Zotan buni prezidentning qizi Saida Mirziyoyeva ham alohida urg'uladi. Ushbu mutaxassislarga ishonch bildirildi. O'ylaymizki, ular buni oqlashadi. Bu taqdimotdan biroz avval AOKA agentligi direktori Komiljon Allamjonov matbuot kotiblariga alohida topshiriq bergan edi. Ularning har biri kuniga bitta xabar bersa ham media makon shuncha axborot bilan to'yinadi. Axborot urushi ketayotgan paytda bu juda muhim va dolzarb masala. Allamjonovning axborot urushi jumlasini qo'llashidan biroz o'tib, uning agentligi tavsiya qilgan matbuot kotiblari davlat idoralariga tayinlandi va bu hol mamlakat ichkarisi va tashqarisida ba'zi xavotirlarga sabab bo'lmoqda. Biz bu vaziyatga munosabatini so'rab ikki ekspertga murojaat qildik. Ulardan biri ko'p yillik jurnalist, muqaddam prezident matbuot xizmatida ishlagan Sharof Ubaydullayevdir. Yana biri esa Londondagi Osiyo va Afrika tadqiqotlari instituti tahlilchisi Alisher Ilhomovdir. Ekspertlarga nega davlat idoralariga AOKA tavsiya qilgan matbuot kotiblari tayinlandi degan savolni berdik. Axborot yetkazish tartib-qoidalari dunyo miqyosida juda ham ilgarilab ketgan, juda ham jadallab ketgan. Chunki axborotni tashkilot o'zi yetkazmasa, atrofda uni yetkazib oluvchilar bor, mish-mishchilar bor, gaplarni to'qiydiganlar bor. Shunday paytda har bir tashkilot, har bir idora, hatto har bir yuksak idora, vazirlik, hokazo matbuot kotibi orqali xalq bilan, jamoatchilik bilan aloqa qilishni yo'lga qo'ysa, buni ijobiy hodisa deb qarash kerak. Lekin ayrim tushunmaydigan hollar shu atrofda ham bor. Masalan, nega axborot siyosati bilan shug'ullanuvchi matbuot kotibi degan gap umuman matbuot so'ziga siyosatni tiqish, matbuot kotibining yelkasiga siyosiy axborot iborasini qo'shish uncha ham to'g'ri emas. Men buni tagidagi gapni bilmayman, lekin men axborot manbalarida yozuvchilar sayyuzida axborot siyosati bilan shug'ullanuvchi matbuot kotibi tashkil etildi, tayinlandi degan xabarni o'qib yoqamda ushladim. Yozuvchilar atrofida, jurnalistlar atrofida, matbuot atrofida siyosatdan xoli odamlar turishi kerak. Тот факт, что эти vazirlik va davlat tashkilotlaridagi matbuot kotiblarining prezident ma'muriyatiga to'g'ridan-to'g'ri bo'ysungan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligiga bo'ysunishi yoki bo'ysunishi mumkinligi qator savollarni keltirib chiqaradi. Matbuot kotiblari tarmog'i qay darajada jamoatchilik yoki ommaviy axborot vositalarini axborot bilan ta'minlaydi yoki bu qat'iy markazlashtirilgan targ'ibotga mo'ljallangan tarmoqqa aylanadimi? Ya'ni axborot bilan ta'minlash yoki targ'ibot bilan shug'ullanish o'rtasidagi muvozanat qanday bo'ladi? Bu hali noma'lum, lekin bunday tarmoqqa rahbarlik qilish istagining o'ziyoq butulma targ'ibot maqsadida
tuzilmaganmikin degan shubhalarni uyg'otadi. Agar shunday bo'lsa, u holda buni axborot ochiqligi tomon tashlangan qadam emas, balki aksincha ortga yo'nalgan qadam deb baholash mumkin. Buni eski zamonlar, hatto qaysidir darajada sobiq sovet zamoniga qiyoslash mumkin. Misol uchun Brejnev paytida targ'ibot va mafkuraga javob bergan Suslov figurasi bor edi. Hozirgi Allamjonov yoki kelgusida uning o'rnida agentlikka rahbar bo'ladigan shaxs ana shu rolga mos keladigan figuraga aylanadimi yoki yo'qmi? Buni hozir bilmayman. Qolaversa, targ'ibot elementlari yoki matbuotga ochiqlik, axborot bilan ta'minlash darajasi qanday bo'ladi? Bu hozircha ochiq qolayotgan savoldir. Savollar javobini kelgusi amaliyotda ko'ramiz. Eshitganingizdek, ekspertlar 100 ga yaqin davlat idorasiga tayinlangan matbuot kotiblarining jamoatchilikka ochiq taqdim qilinishini hukumatning matbuotga ochilish tomon muhim qadam sifatida olqishlamoqda. Ammo ayni paytda bu matbuot kotiblari tuzilmasi jamoatchilikni xolis axborot bilan ta'minlaydimi yoki AOK boshchiligidagi siyosiy targ'ibot mashinasiga aylanadimi degan xavotir ham kun tartibida qolmoqda. Ozodlik muxbiri Moskva metrosidagi bittagina surati bilan ma'lum va mashhur bo'lib ketgan o'zbekistonlik muhojir. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiyga qiyofadosh usta Umidjon bilan uchrashdi. Shu kunda Rossiya nashrlari qahramonga aylangan bu yigitning aytishicha, uni Ukrainaga qarshi targ'ibotda qo'llashga urinib ko'rishgan. Hozir Umidjonning ustaxonasida olingan reportajni tomosha qiling. Agar dunyodagi mashhur insonlarga o'xshasangiz, hayotingiz qanchalik o'zgarib ketishini tasavvur qilganmisiz? Mashhur siyosatchiga o'xshasangizchi. O'zbekistonlik Umidjon Isaboyev o'zining bir zumda mashhur bo'lib ketishini hech ham kutmagan edi. Gap shundaki, u Ukraina prezidentiga quyib qo'ygandek o'xshaydi. Biz Umidjon ishlayotgan avtoservisda Moskvada u bilan uchrashib ko'rdik. O'zbekistonlik 39 yashar bu muhojir yigit 10 yildan ortiq vaqtdan beri Rossiyada mashinalarni bo'yaydi. Kunlardan bir kun internet foydalanuvchilaridan biri Moskva metrosida ishdan qaytayotgan Umidjonni suratga olib va tarmoqqa qo'yib, uni mashhur qilib yubordi. Hozirga kelib chortoqlik avtoboyoqchi Rossiyaning Rossiya 1, ORT, NTV, MESH va boshqa telekanallar va nashrlarga intervyu berdi. Uni ko'plab siyosiy va ko'ngilochar tokshoularda uchratish mumkin. Avtoustaxonada o'z ishini davom ettirayotgan va ora-orada Rossiya telekanallarida chiqish qilayotgan Ukraina prezidentining qiyofadoshi ozodlik savollariga javob berdi. Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi siyosatga aralashayotganingizni bilasizmi? Yo'q, bilmayman. Sizning qiyofangizni Zelenskiyga qarshi Rossiya televiziyasi bir nechtasi Zelenskiyga qarshi ishlatayotganini bilyapsiz? Yo'q, umuman bundan mana xabarim yo'q. Siyosiy shoulardan birida sizni bir gapingiz bilan Ukrain tilida gaplashmayman, siyosatda hech vaqt tushunmayman, Tom Cruise'ni sevaman va O'zbekistonda o'zim ham to'ylarni olib borganman degan gapingiz bor. Bu sizning gapingizmi? Yo, bu o'zimning ichimdan chiqmagan bu gap. Menga yodlatishdi bu gapni. Zelenskiyga qarshi tomonini agar men bilganimda edi, intervyu bermagan bo'lardim. Chunki men juda hurmat qilaman Ukraina xalqini ham, prezidentini ham. Shu insonni o'zini ham juda qattiq hurmatim, qarashim, dunyo qarashim boshqa. Zelenskiy bilan uchrashib qolsam, o'zimni qadrdon qadim yoshligidan katta bo'lgan og'aynimdek qabul qilib, quchoqlardimda hazil tomuz sifatida quloqiga aytgan bo'lardimki, nimaga siz menga shunchalik o'xshaysiz degan bo'lardim. Hozir kakras shu onamlar uchun, onamlarni vaqtida davolatish uchun, davolanadigan vaqtlar o'tib ketmasligi uchun shu Rossiyaga kelib ozgina ishlashim menga ham sabablari ham shuki, har oy mana shu davolanib turadilar onam. Onamlar, dadamlar hammalari xursand. Hatto ko'rishib gaplashganimizda ham onam gapiryaptilar, yig'lab faqat. Dadamlar ham ko'z yoshlarini hech ko'rmaganman, men o'zimni tutib tura olmadim dadamni ko'rib. Dadamlarning ham ko'zlarida yosh. Bu albatta endi xursandchilik ko'z yoshlari deb o'ylayman. Xursand, hamma xursand. Ota-onam yaxshi qabul qilishdi, ehtiyot bo'l bolam faqat bo'ldi. Duo berib o'tirishdi, duo qildim. Zelenskiyning qiyofadoshi bo'lgani uchun qisqa muddatda mashhur bo'lib ketgan o'zbekistonlik usta Umidjonning Moskvadagi hayoti va kelajak rejalari haqidagi reportajni tez orada to'liq ozodlikda tomosha qiling.
O'tgan dam olish kunlarida Almatining Arbat maydonida ajoyib bir tomosha bo'ldi. Yuzlab yosh yigit-qiz 65 yashar DJ Aka Kemper musiqasiga raqs tushish uchun yig'ildi. Tomosha qiling. Это прям целый концертный зал. Maydonga yig'ilgan olomonni konsert zaliga yig'ilgan tomoshabinga qiyoslagan muxlislar videosi tarmoqlarni qizdirmoqda. Markazda 65 yoshga kirgan almatilik DJ Aka Kempir. U musiqasiz yashay olmayman deydi. Всем привет. Спасибо вам за ваши слова и пожелания. Hammaga salom. Barchangizga iliq so'zlar va tilaklaringiz uchun rahmat. Arbat maydoniga kelib meni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat. Men bunday munosabatni kutmagan edim to'g'risi. Endi aniq ijoddan to'xtamayman. Теперь я точно не остановлюсь. Tarmoqdagi sahifasida u o'zini Qozog'istondagi birinchi DJ buvi deb taqdim qiladi. Foydalanuvchilar orasida esa DJ buvini qoralaganlar ham, oqlaganlar ham talay. Biri astagfirulloh, yoshingiz bir joyga borganda uyalmaysizmi bu ishni qilishga deb yozsa, yana bir foydalanuvchi siz bizning yangi yulduzimizsiz. Ijobiy kayfiyat ulashayotganingiz uchun rahmat deb yozdi. Arbatdagi sayyor konsertidan bir necha kun o'tib, tarmoqda uning professional surati paydo bo'ldi. Atigi 8 ta post ortidan yig'ilgan followerlar soni esa 200 mingdan oshdi. Aftidan Almatilik DJ buvi haqida hali yana ko'p eshitamiz. Almatidagi Arbat maydonini qizdirgan DJ buvi haqidagi lavha bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Qiziq video xabarlarni Ozod Live'ga yo'llashni unutmang. Xayr, omon bo'ling.